Bir yigit zina qiladi. Hali qiz homilador bo'lib qoladi. Homiladorligini bilib qolgandan keyin hali qizni akasi izlab buni top kelib urib dabdala qilib o'ldirmoqchi bo'ladi. Shunda hali yigit aytadiki, "Vallohi ma fa'altuha." Allohga qasamki men bu ishni qilmaganman. Men seni tanimayman dedi. Tanadı. Hiç kanday guvah yok, hüccet yok. Hiç nasıl kılalmaydı hali yigit qaytib ketadi. Endi hali bola aytayapti ki, bir necha yil o'tgandan keyin bir kun ishdan kelsam uyda onam yerda behush yotibdilar. Bir o'zlariga keladilar-da yana hushlaridan ketadi. Yana bir o'zlariga keladi. Nima bo'ldi onajon desam, bitta so'zni takrorlaveradilar. Uxtuk, uxtuk, ya'ni singling, singling. Nima bo'ldi singlimga desam, singling homilador bo'lib qoldi. Oila qurmagan. Qanday qilib qo'shnimiz falonchadan chiqdim vajohat bilan deydi, haligini o'ldiraman deb. Men bir necha yil avval bir oilaga ichgan qasamim o'zimga qaytdi. Hali qo'shnim aytdiki, "Vallohi ma fa'altu hada." Allohga qasamki, men bu ishni qilganim yo'q. Tuhmat bu. Sening homilador bo'lgan bo'lsa, men hech narsadan xabarim yo'q. Hujjat yo'q, guvoh yo'q, dalil yo'q, hech narsa qila olmay qaytib chiqdi. Ana endi o'tadi bu davr. O'zi bir kun uylanadi. Uylangandan keyin to'y kechasida uyiga kirsa, ayoli g'arati holatda yig'lab o'tiribdi. Keyta tishiringmi, nima bo'ldi? Desa, "O'tiring, sizga muhim gapim bor." "Nima gap?" deydi. "Hozir shunga kelishaylik. Nima bo'lsa bo'ldi. Rozi bo'lsangiz hayot kechiramiz, rozi bo'lmasangiz o'zingiz bilasiz." Yigit hayron. "Nimani so'ramoqsan? Nimani aytmoqsan?" desa, "Bilib qo'ying, sizga erga tegishdan oldim men zinon qilganman. Men bokira emasman. Shunga rozi bo'lsangiz yashaymiz, bo'lmasa men ruxsatim bering." deydi. Aytsa endi dabdala miyasiga darrov keladi. Aytadiki, "To'xta, men bir necha yil avval bir xonadonning qizini shu zino qilib boshiga musibat keltirdim. Alloh taolo tezda uni qaytarib sinimga qaytardi. Bugun o'zimga qaytarib turibdi." dedim-da, "Endi Alloh gunohimni kechirsin," dedim. "Sen ham gunohingni kechirsin," dedim. O'zi apatiga chapati, "Men ham shu edim, sen ham shu ekansan, yashuramiz." deydi. "Undan ham yomoni," dedi, "Alloh qiz farzandi. 7 yoshga yetganda bir kun kirsam, qizim yig'lab o'tiribdi, onasi rangida rang yo'q. Nima bo'ldi desam, qizingizni bavob deydi, arablarda, ya'ni xizmatkor deydi. Eshik oldidagi bavob noto'g'ri harakatlar qildi. Yaxshi harakatini qildi. Shu uchun qotib qoldik, qizingiz ham qo'rqib faqat yig'laydi, hech narsa qila olmadi. Shu joyda deydi, hushimdan ketdim, yana o'zimga keldim-da, duo qildim. Ya Rob, bo'ldi, azoblama meni. To'g'ri, men gunoh ish qildim, lekin tavba qildim. To'xtat menga bo'lgan azoblaringni." deb Allohga yolvorib yig'ladim deb o'zini hayotini aytib beradi. Shuning uchun fiqhda qoida bor. Sen bir insonni eshigini qanday taqillatsang, kuni kelib seni ham eshigingni xuddi shuni taqillatishadi. Bugun bir insonni haqqini yeyapmizmi, ertaga bizni haqqimiz yeydi. Bir insonga nisbatan adolatsizlik qilyapmizmi, ertaga bizga ham keladi. Xuddi shunda Alloh asosan bir inson shu ishni qildimi, ertaga kelishi bor. Kelganda ham yomon keladi.